Navbatdagi qilingan ishimiz bilan tanishtirib o'taman. Hozir biz Tojikiston davlati Xo'jand shahrida turibmiz. Bu xonadonimizga avtomatik seksiyali darvoza o'rnatib berganmiz. Ma'lumot o'rnida o'taman. Darvozamiz eniga 4 metr, bo'yiga 4 metr. Xosligi birma-bir darvozamiz haqida ma'lumot berib o'taman. Elektrisiya bo'lmagan payt darvozani ochib yopish mumkinmi deb, albatta ochib yopsa bo'ladi. Mana shu arqonni pastga tortamiz. Darvozamiz ruchnoy rejimga o'tadi. Bemalol elektrisiya bo'lmagan payt ochib yopishimiz mumkin bo'ladi. Elektrisiya kelgandan keyin xuddi shu holat orqaga qaytariladi va pult orqali ochib yopiladi. Bu avtomatik darvozamizni komplektidan xuddi shunaqa ikkita pult chiqadi. Shu pult orqali darvozamizni ochib yopishimiz mumkin bo'ladi. Yana bitta ma'lumotni berib o'taman. Avtomatikamizni bezopasnost taraflari juda ham mukammal o'ylangan. Tegida mashina bo'lsa yoki odam bo'lsa avtomatikamiz qanaqa holatda to'xtaydi. Buni hozir video davomida ko'rsanglar bo'ladi. Mana arzimagan kuchga darvozamiz orqaga qarab harakatlanadi. Bu avtomatik darvozamizni panellariga ishlab chiqaruvchi zavod 10 yil kafolat beradi. Panellarni ko'rsanglar bo'ladi. Shirshaviy, yangicha dizayn, rangi antratsit, dizayn flat deyiladi. Sizdan xuddi shunaqa avtomatik darvoza qo'ydirmoqchi bo'lsangiz, pastda telefon raqamlarini qoldiramiz. Telefon qilsanglar, borib sizlarning ham xonadonlaringizga xuddi shunaqa avtomatik seksiyali darvozalar o'rnatib beramiz. Mir Avtomatika kompaniyasi har doim mijozlar uchun eng zo'r va eng sifatli mahsulotlarni tavsiya qiladi. Hammalarga rahmat.